Assalomu alaykum, hurmatli talabalar. Bugun biz siz bilan personal auditi metodologiyasi mavzusidagi navbatdagi video ma'ruzamizni boshlaymiz. Ushbu mavzuni yoritishda biz avvalambor tashkilotda personalning rolini hamda undagi kadrlar siyosatini o'rganishimiz zarur. Hozirgi kunga kelib tashkilotda personalning roliga 3 ta yondashuv mavjudligini ko'rishimiz mumkin. Ya'ni birinchi yondashuv personal tashkilotning xarajatlari. Bu yondashuvga ko'ra ishlovchilarga tashkilotda foydalanilayotgan ehtiyot qism sifatida qaralib, unga ketadigan xarajatlarni imkoni boricha kamaytirish zarur deb hisoblanadi. Shuning uchun rahbariyat personalning rivojlanishiga yon bosmaydi. Kadrlar xizmati esa faqatgina hujjatlar bilan ishlaydi. Ikkinchi yondashuvda personal tashkilotning asosiy resursi hisoblanadi. Rahbariyat personalni rivojlantirish uchun har tomonlama chora-tadbirlar belgilaydi va shu orqali u o'z tashkilotining ham rivojlanishiga erishadi. Uchinchi yondashuvda personal kapital hisoblanadi. Personalga nisbatan bunday yondashuvda tashkilotning rivojlanishi faqatgina personalning rivojlanishi bilan amalga oshishi mumkinligi tushuniladi. Agar ma'muriyatchilik o'rniga personalni rivojlantirish siyosati tanlansa, inson o'z qiziqishlari, istaklari va ichki tuyg'ularini o'z xohishlariga ko'ra safarbar qilishlari mumkinligi aniqlangan. Buni biz quyidagi jadvalda ko'rishimiz mumkin. Personalga xarajat sifatida qaraladigan tashkilotlarda xodimlar maksimal ish bilan yuklanishi va personalning tor ko'nikmalarining shakllanishi kuzatiladi. Odatda bunday tashkilotlarda nazorat tashqaridan, ya'ni mutaxassislar tomonidan amalga oshiriladi. Tashkilot xodimlarning ish haqi past darajada hamda mukofotlarning minimal hamda rasmiy xarakterdaligi haqiqatdan ham personalni qadri pastligini ko'rsatadi. Tashkilot rahbarlari o'z xodimlarini o'rnini bosuvchilar albatta topiladi deb hisoblaydilar. O'z xodimlarini yetarlicha qo'llab-quvvatlamasliklari, ularning rivojlanishiga imkoniyatlar yaratmasliklari aniqlangan. Odatda tashkilot rahbarlari o'z xodimlarini o'qitish o'rniga tayyor xodimlarni tashqaridan jalb qilish tarafdori bo'ladilar. Shuning uchun bu tashkilotlarda unumdorlikning pastligi hamda kadrlar qo'nimsizligining yuqoriligi kuzatiladi. Personal resurs sifatida esa tashkilot rahbarlari o'z xodimlarini qo'llab-quvvatlaydilar. Ularning rivojlanib borishi uchun yetarli sharoitlar yaratiladi. Trening va amaliy seminarlar uyushtiradilar. Xodimlarning o'qitilishi uzluksiz amalga oshiriladi. Odatda bunday tashkilotlarda oylik ish haqining o'rtachadan yuqoriligi hamda turli rag'batlantiruvchi to'lovlarning amalga oshirilishi xosdir. O'z navbatida tashkilot xodimlarida kuchli motivatsiya shakllanadi hamda ular o'z qiziqishlarini tashkilot maqsadlari bilan uyg'unlashtiradilar. Tashkilotning kadrlar siyosati bu kadrlar bilan ishlashning turli elementlari va shakllarini birlashtirgan personal bilan ishlashning yagona strategiyasi bo'lib, u yuqori unumli va yuqori malaka darajasiga ega bo'lgan, o'zgarishlarga tez moslasha oladigan, birlashgan va mas'uliyatli jamoani shakllantirish maqsadiga ega. Tashkilotning kadrlar siyosati ochiq yoki yopiq siyosat bo'lishi mumkin. Ochiq siyosat mehnat bozoridagi vaziyatga munosabat bilan belgilanadi. Ya'ni bunday siyosatda yuqori raqobat amal qiladi. Yopiq siyosatda esa jamoaning yuqori darajadagi jipsligi kuzatiladi. Biroq shu bilan birga odatda kadrlar yetishmasligi holati kuzatiladi. Shu bilan birga tashkilotda kadrlar siyosatining amalga oshirilishi bir nechta bosqichdan iboratdir. Birinchi bosqichda tashkilotning maqsadlariga xos bo'lgan kadrlar bilan ishlashning umumiy tamoyillari va maqsadlari shakllanadi. Ikkinchi bosqichda kadrlar bilan ishlash texnologiyasi, holati va tadbirlari ma'lum bir tizimga keltiriladi. Uchinchi bosqichda esa kadrlar bilimi, qobiliyati va mahoratini shakllantirish hamda rivojlantirishning aniq tadbirlari bilan ishlash va ularning kadrlar siyosatiga ta'sirini baholash amalga oshiriladi. Personal auditi bu o'z ichiga axborotlarni yig'ish,
ularning tahlili va natijalari asosida mehnat salohiyatidan foydalanish bo'yicha tashkilot faoliyati samaradorligini baholash hamda personalni boshqarish sohadagi ishlarning doimiy ekspertizasini o'tkazishdir. Personalni boshqarish diagnostikasi juda murakkab jarayon bo'lib, u ko'plab ko'rsatkichlarni tahlil qilish va turli miqdordagi vositalardan foydalanishni talab etadi. Hozirgi vaqtda personalni boshqarish tizimi samaradorligining diagnostikasiga nisbatan 3 ta yondashuv mavjud. Birinchi yondashuv korxonaning butun personalini baholashni nazarda tutadi. Personal faoliyatining samaradorligi esa muayyan davr mobaynida ishlab chiqarishning yakuniy natijalari bilan o'lchanadi. Ikkinchi yondashuv jonli mehnat samaradorligi va sifatining mezon ko'rsatkichlariga asoslangan. Bunday ko'rsatkichlar sifatida mehnatning unumdorligi va uning o'zgarishi, mahsulot tannarxida mehnat haqining ulushi, ishlab chiqarish normalarining bajarilishi foizi, mahsulotning ko'p mehnat talab qilishi, ish vaqtining yo'qotilishi, ishlarning murakkablik darajasi, ishlab chiqarishda jarohatlanish darajasi va hokazolardan foydalaniladi. Uchinchi yondashuv tarafdorlari personal bilan ishlash shakllari va usullariga, ya'ni personal ishining tashkil etilishi, ularni motivatsiyalash, jamoadagi ijtimoiy-ruhiy muhitga qarab personal ishining samaradorligini baholashni taklif qiladi. Ushbu holatda personal tarkibi, malaka darajasi, kadrlarning qo'nimsizligi, intizom, ish vaqti fondidan foydalanish, mehnat normalarining bir maromdaligi, bir ishlovchiga xarajatlar, ijtimoiy rivojlanish rejasining bajarilishi, jamoadagi ijtimoiy-ruhiy muhit kabi ko'rsatkichlar tahlil qilinadi. Diagnostika natijalari kadrlarni joy-joyiga qo'yishni optimallashtirish, ijtimoiy-ruhiy muhitni, bo'ysunish iyerarxiyasini, boshqaruv uslubini yaxshilash tadbirlarini rejalashtirish va xodimlarni motivatsiyalash, bo'limlar ichidagi hamda bo'limlararo o'zaro hamkorlikni optimallashtirish uchun asos bo'lib xizmat qilishi mumkin. Personal auditi 2 ta darajada o'tkaziladi: strategik darajada hamda taktik darajada. Strategik darajada personalni boshqarish siyosatining tashkilot maqsadlari, uning global strategiyasi bilan muvofiqlashganlik darajasi aniqlanadi. Tekshirish yuqori rahbariyatning tashabbusiga ko'ra amalga oshiriladi. Auditorlar rahbarlardan intervyular olish, biznes rejalarini ko'rib chiqish, boshqaruvning ichki va tashqi omillarni aniqlash yo'li bilan kompaniya strategiyasini o'rganib chiqadi. Shuningdek, tashkilotning atrofidagi muhit, uning kuchli va zaif tomonlari, tavakkalchiliklar va imkoniyatlari har tomonlama baholanadi. Tezkor darajada esa kadrlarni boshqarish bo'yicha funksional tuzilma faoliyati tekshiriladi. Ya'ni bunday auditda inson resurslari bo'limining personalni rejalashtirish, tanlash va yollash, o'qitish va yo'naltirish, karyerani rivojlantirish, personalni baholash, mehnat munosabatlarini shakllantirish, mehnatga haq to'lash tizimini shakllantirish kabi bosh vazifalar o'rganiladi. Personal auditi xizmatlari 2 ta umumiy xilga bo'linadi. Ya'ni birinchisida personalni boshqarish tizimini tahlili sifatida HR audit o'tkaziladi. Ikkinchi xilida esa tashkilotda kadrlar hisobini yuritishning mamlakatning amaldagi qonun hujjatlariga mos kelinishi tahlil qilinadi. Kadrlar auditining birinchi xilining maqsadi personal ishini takomillashtirishdan iborat bo'lib, buning uchun auditorlar tashkilotga uning mavjud inson resurslariga bo'lgan ehtiyojlarini tahlil qilish natijalari yuzasidan tavsiyalar, zarur holatlarda jazo choralari yoki rag'batlantirish va motivatsiyalash tadbirlarini o'z ichiga olgan hisobotni taqdim etadilar. Kadrlar auditining ikkinchi xilida auditorlik faoliyati tushunchasiga ancha yaqin bo'lib, bunda buxgalteriya hujjatlarini moliyaviy tekshirish va taftish qilish tushuniladi. Mazkur holatda audit mehnat, fuqarolik, soliq to'g'risidagi qonun hujjatlari va buxgalteriya hisobi to'g'risidagi qonun hujjatlari kesimida kadrlar hisobining yuritilishini baholaydi. Umuman olganda, kadrlar auditi tadqiqiy xarakterga ega bo'lgani uchun amaliyotda 5 ta tadqiqiy yondashuvlarni ajratish mumkin. Ya'ni qiyosiy, ekspert baholash, statistik, mos kelish va MBO yondashuv. Har bir yondashuvlarni biz alohida ko'rib chiqamiz.
Shunday qilib, qiyosiy yondashuv bu tadqiqotning eng oddiy shakli bo'lib, auditorlar natijalarni boshqa tashkilotlarning natijalari bilan solishtiradilar. Bunday yondashuv qandaydir yangi tartib taomili birinchi marta joriy etilganda qo'llash maqsadga muvofiq hisoblanadi. Masalan, agar kompaniya inqirozdan keyin tiklanish dasturini qabul qilayotgan bo'lsa, bunday dasturni boshqa firmadan ko'chirib olishi mumkin bo'ladi. Unda ikkala dastur natijalari qiyoslanadi. Ekspert baholash usuli. Bu usulda personalni boshqarish xizmati muqobil tarzda tashqi maslahatchi ekspertlarni taklif etishi mumkin. Maslahatchi tomonidan taklif etilgan tadqiqot standartlari auditorlar uchun asos bo'lib xizmat qiladi. Statistik yondashuvda kompaniyadagi mavjud axborot tizimiga asoslangan holda ijroni baholashning statistik usullaridan foydalaniladi. Audit uchun axborot manbasi bo'lib tashkilotning statistik ma'lumotlari xizmat qiladi. Muvofiqlik yondashuvida esa tekshiruv natijalarining belgilangan norma, qoida va standartlardan chetlashish sabablari aniqlanadi. Xodimlarning mehnat sharoitlari va xavfsizligini tekshirishda samarali hisoblanadi. Bunday tadqiqotning maqsadi personalni boshqarish xizmati va muntazam rahbarlari ichki qoidalar va huquqiy ko'rsatmalarning ijro etilishini kafolatlashdan iboratdir. MBO maqsadlar bo'yicha boshqarishda esa auditor tashkilotda personalni boshqarish sohasida belgilangan maqsadlar bo'yicha amaldagi natijalarni taqqoslashi mumkindir. Kadrlar auditi murakkab jarayon bo'lib, unda buyurtmachi tomonidan qo'yilgan vazifadan kelib chiqqan holda audit vositalarini to'g'ri tanlash o'ta muhim hisoblanadi. Chunki insonlarning o'ziga xos resursligini hamda vertikal va gorizontal o'zaro munosabatlarning mavjudligi tufayli har doim ham hisobotlarda aks etgan ko'rsatkichlar kelib chiqadigan muammolarning sabablari va uni bartaraf etish yo'llarini topish imkonini bermaydi. Shuning uchun kadrlar auditini o'tkazish maqsadi yo'nalishlardan kelib chiqib, maslahatchilar foydalanadigan vositalar turli-tumandir. Bu vositalarga anketalashtirish, tuzilmaviy intervyu, testlar, turli so'rovnomalar, ekspert baholash usuli, vaziyatli guruhli diagnostika, mavjud boshqaruv va kadrlarga oid hujjatlarni tahlil qilish, kuzatish va boshqalarni kiritish mumkin. Professional HR audit maslahatchilar u yoki bu bo'linmada har kunlik ish predmetini kuzatishni, ushbu kuzatish yordamida qarorlar qabul qilish amaliyoti, intervyu olish va hokazolarni nazorat qilishni tavsiya etishadi. Kadrlar auditini o'tkazishning esa bir nechta bosqichi bo'lib, birinchi tayyorgarlik bosqichida auditning maqsadi, auditorlarni tanlash, ichki yoki tashqi auditorlarni, auditni o'tkazishga zarur bo'lgan buyruq yoki farmoyishlar kabi ichki hujjatlarni tayyorlash, muddatlarni belgilash, ishtirokchilarni tanlash, tahliliy ma'lumotlarni yig'ishni rejalashtirish, instruktaj o'tkazish kabi ishlar amalga oshiriladi. Ma'lumotlarni yig'ish bosqichida hisobotlar, tegishli hujjatlar o'rganiladi, personal monitoring o'tkaziladi, tashkilotning hisobotlaridagi ma'lumotlari yetarli bo'lmaganida intervyu, anketa so'rovnomasi yoki suhbatlar o'tkaziladi. Auditning maqsadi va turidan kelib chiqib, barcha ma'lumotlar birlamchi va ikkilamchi toifalarga ajratiladi. Yillar, ko'rsatkichlar asosida ma'lumotlarga tegishlicha birlamchi statistik ishlovlar beriladi. Uchinchi bosqichimizda ma'lumotlarga ishlov berish va tahlil qilish amalga oshiriladi. Ya'ni yig'ilgan ma'lumotlarga jadval, chizma, grafik ko'rinishda ishlov beriladi hamda belgilangan algoritm bo'yicha tahliliy ishlar amalga oshiriladi. Ko'rsatkichlardagi farqlanishlar sabablari aniqlanadi. Bog'liqliklar yoki omillar bo'yicha hisob-kitoblar o'tkaziladi. Yakuniy bosqichda audit natijalari bo'yicha xulosa va takliflar ishlab chiqiladi. Tekshiruvlar samarasi baholanadi hamda ular asosida hisobot tayyorlanib, tegishli joyga topshiriladi. Shunday qilib, bugungi mashg'ulotimizni yakunlar ekanmiz. Mavzuni yanada yaxshiroq o'zlashtirish uchun quyidagi adabiyotlar bilan tanishishni tavsiya qilamiz. Bu adabiyotlardan siz mavzuga oid juda ko'p qiziqarli ma'lumotlarni olishingiz mumkin bo'ladi. E'tiboringiz uchun rahmat.